assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prosadi o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda ingliz tilini noldan boshlab o'rganamiz nomli darslarni birgalikda o'rganishni davom ettiramiz bu galgi darsimiz sakkizinchi mavzu bo'lib biz bu dars davomida kam va uning birikmalari bilan gaplar tuzishlikni o'rganamiz agar yodingizda bo'lsa biz bundan avvalgi yettinchi darsimiz davomida me birikmalarini o'rgangan edik va bular asosida men choy issiq choy tayyorlayapman sen xato qilyapsan sen nonushta -işte tayyorlamayapsan tarzida yozilgan gaplarni o'rgangan edik Bu buga mana shu qoidani davom ettirgan holatda uni biroz o'zgartirish orqali yangi gaplar tuzishlikni o'rganamiz avvalo yangi so'zlarni yodlab olishimiz kerak kam in kirmoq kam in kirmoq kam into ga kirmoq kam into ga kirmoq agar men shuni kam into tze rum desam o'zbek tilida xonaga kirmoq tarzidagi so'z hosil bo'ladi nak taqilaq nak taqillatmoq when da paytda when da paytda out of dan chiqmoq came out of dan chiqmoq yani men cam out of the room desam bu o'zbek tili tarjimada xonadan chiqmoq tarzida bo'ladi Come end see. ko'rgani bormoq Come and see. ko'rgani bormoq with li with li come back from dan qaytmoq come back from dan qaytmoq endi men come back from the school desam bu o'zbek tilidag tarjimada maktabdan qaytmoq tarzida bo'ladi Come home uyga qaytmoq come home uyga qaytmoq come along biz bilan bormoq cam elong biz bilan bormoq come from lik shunday qilib so'zlar o'z nihoyasiga yetdi will nega li com from nega lik wven nega da paytda deb tarjima qilindi deb savol berishingiz mumkin hozir buning ayni vaqti emas vaqt kelsa mana shu uch so'zga batafsil to'xtalamiz hozircha bularni nimaligini yodlab olsangiz bo'lgani biz yangi mavzuni o'chishlikdan avval eskisini bir takrorlab olishimiz kerak biz o'tgan safar i am making a film men film tayyorlayapman singari gaplarni tuzishni o'rgangan edik ya'ni i am making a film men film Men you are making a film sen film tayyorlayapsan i am not making a film men film tayyorlamayapman ir you making a film sen film tayyorlayapsan man singari gapni tuzishni o'rganganmiz bu galgi darsimizda monitorga diqqat qilamiz im hamda is so'zlarning o'rniga wozni qo'yish ar so'zining o'rniga v ni qo'yish orqali gapning mazmunini o'zgartirgan holatda yangi gaplar tuzishlikni o'rganamiz buni yodlab qoling m bilan esga woz arga esa vo bo'ldi endi men i mni m d mos ravishda wozga o'zgartirsam i was making a film tarzidagi gap hosil bo'ladi va bu o'zbek tilida tarjimada men film tayyorlayotgan edim tarzida tarjima qilinadi men film tayyorlayotgan edim yoki i was making a mistake yozib olaylik men xato qilayotgan edim yoki you were making hot chokolade sen issiq shokolad tayyorlayotgan eding tarzida kelgan gaplarni tuzishimiz mumkin endi berilgan namunalarga qaraymiz i was going men borayotgan edim he was going u borayotgan edi she was going u borayotgan edi it was going u borayotgan edi demak I gə, he gə, She hega It itga was we were going biz borayotgan edik they were going ular borayotgan edi you were going siz borayotgan edingiz tarzida biz darak darakgaplar tuzamiz bularni yuqorida keltirilgan namuna asosida o'zgartirishimiz mumkin agar uchinchi darsdagi so'zlar yodingizda bo'lsa shularni qo'yib boshqacha gap tuzamiz ya'ni qaraymiz you were going by car. sen mashinada borayotgan eding yoki buni olib tashlab yozish mumkin mumkin he was going by car u mashinada borayotgan edi biz ushbu turdagi gaplarni inkor qilmoqchi bo'lsak wozdan so'ng hamda vordan so'ng not so'zini keltirishimiz kerak i was not going men bormayotgan edim he was not going u bormayotgan edi she was not going u bormayotgan edi it was not going u bormayotgan edi we were not going biz bormayotgan edik they were not going ular bormayotgan edi you were not going biz bormayotgan yo'q siz bormayotgan edingiz tarzida gap hosil bo'ladi endi biz buni biroz o'zgartiramiz aytaman i was not coming back from the school. men maktabdan qaytmayotgan edim yoki i was not coming home men uyga qaytmayotgan edim singari gaplarni tuzishimiz mumkin faqat buni darak qilmoqchi bo'lsak notdan forix qilamiz i was going men borayotgan edim agar notni qo'ysak i was not going men bormayotgan edim tarzida yangi bir gap hosil bo'ladi biz endi ushbu turdagi gaplarni so'roq qilmoqchi bo'lsak va so'rash maqsadida ishlatmoqchi bo'lsak was'ni hamda were'ni gapning boshiga chiqarish orqali yasaymiz was i going men borayotgan edimmi was he going u borayotgan edimi was she going u borayotgan edimi was it going u borayotgan edimi were we going biz borayotgan edikmi were they going ular borayotgan edimi were you going siz borayotgan edingizmi bu yerda yozuvlar xato ketib qolibdi tarzida gaplar tuzishingiz mumkin yoki buni o'zgartirib aytishingiz mumkin masalan deylik was she making a mistake u xato qilayotgan edimi yoki yo you doing the gardening sen bog'dorchilik qilayotgan edingmi tarzida mustaqil ravishda bundan avvalgi darslarda kelgan so'zlarni ham ishtirok ettirib yangi gaplar tuzishimiz mumkin shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video